Singlim, boya man bitta ishdan charchab kelib yotgandim, 500 dollar tushib qolmabdi, ko'rmadingmi? Sizda 500 dollar nima qiladi, aka? Anaqa. Aytganlarimni hammasini qilib qo'ying. Ha, aytgancha. Man toqqa ketayotgandim. Oybekka 500 dollar bitta bola berib ketgan bo'lishi kerak. Man kech kelaman. Siz olib qo'ying, sizdan kelib olaman. Xo'jayin yuboruvdi, kimdir 500 dollar berib ketish kerak ekan, berib ketdilarmi? Berib ketishdi, aka, mana. Keyin aytgancha, 500 taga ham yetib qo'ying, mana Shotutdan zo'r ketyapti. Bitta odam 10 blok so'rovdi, qolmagan hozir. Sal ko'proq jo'natib bersinlar. Shunga pulini so'rab telefon qilib turibdi, pulini topib berishim kerakda. Gap bu yoqda deng. Keling olgandirlar tegi past. Och. Onasi, onasi! Ey, men qara, shuncha chaqiryapman, qaramaysan. Assalomu alaykum, yaxshi keldingiz. Bugun vaqtli kelibsizmi ishda? Ovqat tayyor edi. O'tiring, siz beraman. E, keyin ko'ramiz. Aytdi, 500 dollar pulim tushib qoldi, olib qo'ymadingmi? Olgan bo'lsang, ber menga. Yo'q, men ko'rmadim. Hazillashma, iltimos. Anavi ertalab aytgan ko'ylagingni olib beraman, lekin buruvdi pulingni olib borib bermasam bo'lmaydi, telefon qo'yyapti. Olgan bo'lsam aytaman-ku. To'xtang, adasi, yana shu arzimagan pulni deb singlimizdan so'rab qo'yib, ularni dillarini xira qilib qo'ymay, xo'jayinlar bilan urushib kelganlarida o'zi uylariga sig'dirishmayapti deb o'ylab qolmasinlar. Uyimdagilardan bo'lsa ham olib kelib beraman o'sha pulni. Keling, nimaga shunchalik yomon ko'rgan ekanman? Shunchalik mani o'ylayaptilar. Aka, Ha, nima deysan? Qani, qayerda yotuvdingiz o'zi, qaradingizmi? Kuppa kunduzi ham odam 500 dollar yo'qotadimi? Mana turibdi-yu shu pulingiz. Begunoh kelinimni aybdor qildingiz, mani ko'nglimni og'ritdingiz. Oling pulingizni, sal e'tiborliroq bo'ling.